O'rtoq, bu hali beri bitadigan mashina emas. Lekin bitirsam, normalniy pul olaman. O'shanda olib chiqib berarman, iltimos endi. To'g'ri tushunib turgin. Bo'pti, xo'p. Suv ichib olasizmi? Hech narsa esingizdan chiqmadimi? Ha? Esingizda yo'qmi? Nima? Bugun to'yimizga 1 yil bo'ldi. Voy. Esimdan chiqib qoldi. Voy, qanaqa qilib ha? Ey, mana buni ushlab tur. Ol, ol. Voy. Qanaqa qilib esimdan chiqarib qo'ydim ha? Hazilkashsiz-da. Rahmat. Faqat xafa bo'lma. Hozircha qurbim shu gulga yetdi. Lekin va'da beraman. Bir kun kelib, pulim ko'payib ketsa, kattasini olib beraman. O'shanda meni umid chirog'im